musiqa, qo'shiq va she'riyat. Amerikadagi musulmonlar hayotiga nazar solishning o'ziga xos yo'li. Kennedy markazida tashkil etilgan kecha mana bizni ko'rdingiz deb nomlanadi. Tashkilotchilar 11-sentyabr xurujlaridan so'ng musulmonlar haqida paydo bo'lgan salbiy qarashlarga barham berishni maqsad qilgan. Chiqishlarda musulmon amerikaliklar yuzlashayotgan muammo va ziddiyatlar aks etadi. Representing a program. Bizning dastur musulmon madaniyatiga, madaniyatdagi islomiy kashfiyotlarga ijobiy yondashuv bilan qarashni maqsad qiladi, deydi loyiha boshqaruvchisi Nafisa Issa. Unda taniqli amerikalik musulmon san'atkorlar qatnashib, tafovutlarga emas, umumiy jihatlarga e'tibor qaratadi. An opportunity like this is a reminder for most of them to Amerikaga 2018-yil nuqtai nazari bilan qarash imkoniyati bu. AQSh barchaniki kabi meniki hamdir. Buni nafaqat qabul qilishimiz, balki tabiiy ko'rishimiz kerak. Gap ortiq bag'ri kenglik haqida emas, deydi Baxt ismli qo'shiqchi. Bugungi geosiyosiy muhitda odamlar o'zlarini qayerdan ekanliklarini namoyon qilishlari juda muhim, deydi Afg'onistonlik Qayis Essar. There is a lot of marginalization of our voices. Ovozimiz yetarli darajada eshitilmayapti. Merosimizning go'zalligini ko'rsata olganimizdan juda xursandman, deydi yana bir ijodkor. Tadbir tomoshabinlarga manzur keldi. Bugun eshitgan ayrim narsalarimni do'stlarimga aytib beraman. Qarashlarim o'zgardi, deydi tomoshabinlardan biri. San'atkorlarning aytishicha, amerikalik bo'lish odamlar orasidagi farqlardan ancha yuqori turadigan maqomdir. Behzod Muhammadiy, Amerika ovozi uchun.